Bizning muxlislar ham bor, qadrli do'stlar. Yana bir terma jamoaning yangi a'zosi. U ham jangdan jangga o'tishdi. Ajoyib o'sishni namoyish etmoqda Jasurbek Latipov. Qara, yechish xonasidan kelib alliq. Channel shu yerda ekanmi? Hech qisi yo'q. Bizga xabar bergandan keyin bizning raqibimizga ham xabar berdi. Uki farq yo'q, kim bor. Mana shunday referi ekan, nima ham derdik. 32 yoshli, tajribali, tailandlik bokschiga qarshi yurtdoshimiz 23 yoshli Bobo Usmon Boturov jang olib boradi. Birinchi jangida bizni biroz xavotirga solgan edi, lekin bu yog'iga shak shubhasiz o'tishda davom etdi. Bobo Usmon buni ko'p bora O'zbekiston chempionati bahslarida kuzatganman. Anchagina kuchli bokschi. Va mana endi unga imkon berildi xalqaro maydonda ham o'zini namoyish etishga. Va ko'z tegmasan. Hozircha dadil qadam tashlayapti va bu yog'iga ham o'ylaymizki dadil qadam tashlash davom etadi. Demak, birinchi raund boshlandi. Raqib ishoning juda kuchli, ikkinchi raqam bo'lib ishlashni xush ko'radigan bokschi. O'ng qo'lida Bobo Usmon to'g'ridan yo'llangan zarbasini aniq amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Qo'llarini pastga tushirmagan holda yana bir jab zarbasi. Yomon emas Bobo Usmon. Mana bunday tajribali raqibga qarshi bu tariqa bahsni boshlash ajoyib. Ammo ikkita zarba va keyin klinch. Bad nasihatlar boshlandi. Channel ijrosida e'tibor bermaymiz. Bobo Usmon o'ng qo'l kirib bordi. Qanchalik tezkor harakat qilmoqda. Tayyorgarlik ko'rgan bu jangga shubhasiz. To'g'ridan yo'llangan zarbalar o'tkazib yubormoqda. Yaxshi himoyadan turib hujumga o'tdi Bobo Usmon. Mayli bu safar noaniq bo'lsa, keyingi safar aniq bo'ladi. Bir nechta zarbalardan iborat bo'lgan kombinatsiya aniq mo'ljalga bormoqda. Teb Nasrov tushirish istagida emas. Apirkol zarbasi klinchdan bir amallab chiqib olib, chap qo'lni tutdi raqibini. Tailandlik bokschi hali bu qadar tezkor raqibga duchor kelmaganligini mana endi tushunib turibdi. Sezib turibdi. Yana bir zarba. Himoyani umuman esdan chiqarmayapti Bobo Usmon. Ofarin. Qanday tayyorgarlik ko'rgan bu jangiga Bobo Usmon. Biladi raqib qarshi hujumda harakat qilishini. Bir qo'li zarba bersa, ikkinchi qo'li doim miravishda mana shu bosh qismini himoya qilgan holda. Buning natijasida tayyorlandik bokschi shunchaki bilmayapti qanday uslubda jang olib borishni. Mana bunday yon taraflama zarbalar bilan qo'lga solib qo'yapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Tepni tushirmagan holda jang davom ettirish kerak. Birinchi raund to'liq Bobo Usmon foydasiga hal bo'lmoqda. Qo'l baland ko'tarilgan, chap o'ng qo'l kechirasiz. So'ldan yo'llangan zarba tezlik qo'shdi. Salom Arde ham yaxshi tana qismiga ko'proq zarbalar yo'llamoqda. Shoshmayapti. Ikkilik zarbasi har ikkala bokschini aniq. 30 soniya birinchi raund yakuniga yetishiga o'ng qo'l qirroq zarbasi mo'ljalga bordi. Tana qismi ajoyib tarzda harakat qildi. Mana bunda yana bir kross. Endi klinchga yaqinlashib borgandan so'ng o'zidan uzoqlashtirishga harakat qilibdi. O'n soniya birinchi raund yakuniga yetmoqda. Ajoyib tarzda o'tkazdi Bobo Usmon bu raundni. To'liq ustunlikda faollik bilan bir nechta aniq zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'ldi va raund yakuniga yetdi.
qalay qanday boshlandi biz uchun mana shu jang. Vaziyatlarning birida men takrorlab qilar yanada aniqroq bizga namoyish etib beradi har bir holatni. Ikkinchi raund. O'sha uslubda, Bobosman, o'sha uslubda. Raqibga ko'zni yumib ochishga ham imkon bermagan holda. Tezkorlik bilan yaxshi chap qo'l qisib oldi. Yana ikkilik zarbasi bilan javob qaytardi. Qadam bilan, qadam bilan albatta zarba berish kerak, bo'lmasa yetib olish qiyin bo'ladi bunday raqibga. Bir ikkilik zarbasini so'rayapti Rahmatilla Ro'zoxonov. Jangni davom ettirish mumkin. Jangni davom ettirish kerak. Yaxshi kombinatsiya, sal amalga oshmadi. Sal zarba noaniq bo'ldi. Yaxshi, chap qo'l yon taraflama zarba, qarang qo'lini darhol ko'tardi o'sha nuqtasini himoyalash uchun. Yana bir nechta kombinatsiya himoyasidan chiqarmagan holda qo'lni ko'tarib, buni biladi. Bobo Usmon, yana clinch. Hakamga emas, referiga emas, raqibga nigohni qaratish kerak. Yaxshi kombinatsiya chap qo'l yakuniga yetkazdi. Yana bitta ikki tane zarba yaxshi qisqa masofadan jag qismiga to'g'ri nishonni poylashga muvaffaq bo'lmoqda. Yaxshi. Eh, zarba o'zi ham o'tkazib yubordi. Mana bu yerda himoya o'z o'rnida chap qo'lda kutib oldi raqibini. Tailandlik bokschi faollikni oshirishga harakat qilmoqda. Beldan past qismiga zarba berib yuborgan ekan. Bir daqiqa yana shunday faollik. Tailandlik bokschi oldiga borishga harakat qilmoqda. O'ng qo'l yon taraflama anchagina kuchli zarba. Har ikkala bokschi ogohlantirdi, bu yerda boshni baroroq ko'tarish kerak va Bobo Usmonning o'zi birinchi bo'lib boshladi. Uzoqlashish kerak emas bu tarzda. O'tmadi hozir zarba. O'ng qo'l yaxshi, qarang to'xtab qolmadi Bobo Usmon va juda to'g'ri qarorga keldi. Birinchi zarba o'tmagandan so'ng ikkinchisini ham o'sha nuqtaga va ikkinchisi aynan aniq bo'lib chiqdi. O'sha vaziyatda. Yo'q, joyida qolib ketmaydi. Albatta, mana bunday hujum amalga oshirgandan so'ng yaxshi, hozir raqib o'z vaqtida o'sha holatni o'sha holatda jazolay olmadi. Mana bu tarzda esa Bobo Usmon faollik oshirish qanday bo'lishini ko'rsatishga harakat qilmoqda-yu, klinchda Bobo Usmonni qo'llaridan ushlagan holda jang davom ettirmoqda va bo'ldi, ikkinchi raund ham yakuniga yetmoqda do'stlar. Yomon emas. Kutilgandan-da yaxshi ochig'i, men o'ylagandim. Hozir bilasizmi, ikkinchi raundni, nafaqat ikkinchi raundni, birinchi raundning yarmisida yo'q. Ardi taktikani o'zgartirishga majbur bo'ldi. Ya'ni bundan avvalgi janglarda kuzatib bordik, u qarshi hujumda raqib faol oldinga boradigan bo'lsa kutib olishga harakat qilayotgan edi. Bunda esa bir marotaba, ikki marotaba harakat qilib urinib ko'rdi birinchi raundning o'zida. Bo'lmadi. Bu uslub, bu taktika o'zini oqlamadi va natijada u ham endi o'sha himoya hujum taktikasi, ya'ni hujumkorroq bo'lgan boks namoyish etishga majbur bo'ldi. Bobo Usmon bunga ham tayyor, doimiy ravishda qo'llari baland ko'tarilgan.
va fursat bo'ldi deguncha doimiy ravishda faol jang olib bormoqda. 3-chi raund hal qiluvchi Bobosmo, ya'ni bitta raund mana shunday faol ishlash kerak. Yaxshi, yaxshi. Hayli ushlaysa ushlayversin. Og'dirgan holda endi zarba berishga harakat qildi. O'zi aybdor, chap qo'l yon taraflama zarba. Biroz yaqinlashdi raqib, darhol o'tkazdi mana shu zarbasini Bobo Usmon. Turib qolish kerak emas. Barchasini o'zi yaxshi biladi. Bobo Usmon. Ancha o'sish jangdan jangga. Mana bunday kuchli raqib chorlamoqda o'zini. Qani kel, jangni olib boramiz deya. Bobo Usmonning mana jangni kuzatib boraylik. Rustam To'laganov bir fikrni ilgari surgan edi. Rio Olimpiadasi bronza medali sohibi Bobo Usmon haqida va mana shu fikr qaysir ma'noda o'zini oqlayapti bu jangda. Keling, jang yakuniga yetib olsin, keyin aytib o'taman. Hozir esa vaqtni kuzatishda davom etamiz. Kirib bordi o'zi birinchi chap qo'l oldinga yo'llangan zarbasi bilan tanasiga bir nechta zarbalar. Chalg'ituvchi albatta, lekin uni 3-chi raundda his qiladi har qanday bokschi. Bir daqiqa 10 soniya. Bobo Usmon tempi tushirmagan holda yaxshi o'ng qo'lni ishga soldi. Yana bir marotaba kutib olishga muvaffaq. Burchakda qolib ketish kerak emas. Ochiq jangga kirishib ketyapti. Bobo Usmon darhol o'g'ira oldi raqibini ortga. Ushlayapti ko'p. Tailandlik bokschi yaxshi chap qo'lda kutib oldi. Qanchalik xursand bo'lmoqda o'zining mana shu ustunligiga. Bobo Usmon ringda his qilmoqda bu narsani. 40 soniya undan sal kamroq vaqt qoldi do'stlar. Jang davom etadi. Tezlik borasida endi Bobo Usmon ustunlik qilmoqda. Eng muhimi mana shu ustunligini his qilmoqda u. O'ng qo'l zarba kutib olish chap qo'l. Yon taraflama berilayotgan. Klinch. Mana ko'rsatyapti ochiqchasiga, channelga. Ogohlantirish ham olmay, endi ulgurmasa kerak, ogohlantirish ochib kutib olmoqchi. Oh, zarba, ildi bo'ldi hozir. Raqibini Bobo Usmon va jang yakuniga yetdi, qadrli do'stlar. Bobo Usmon Boturov. Bizda shubha yo'q. Har qanday taktikaga ega bo'lgan raqibni taktikalarini buzib tashlaydigan uslubda jang olib boradi deb aytib o'tgandi Rustam To'laganov. Bobo Usmon Boturov. Demak, ladies and gentlemen, the winner by split decision. Bir ovozdan emas. Bobo Usmon Boturov finalda do'stlar. Rushda bokschimiz uchalasi ham finalda kunduzgi dasturdagi janglarda. Bu hali hammasi emas, hali kechki dasturimiz bor. Unda 4 nafar bokschimiz ringga chiqadi. Yarim final jangida bularni ham o'tkazib yubormang. Ajoyib bahs, ajoyib jang. Bobo Usmon rahmatlar. Faqat Bobo Usmon bugun jangda ishtirok etgan barcha bokschilarimiz Jasurbek Latipov, Shunqor Abdurasulov va Bobo Usmon Boturov. Ushlasga ham minnatdorchilik bildiraman. Faol harakati oxirigacha kurash olib borganligi uchun. Lekin hali bu bokschilarimiz ham so'nggi so'zini aytganicha yo'q. Bu Osiyo o'yinlarida hali hammasi oldinda, yana bir bor aytib o'taman. Hozircha esa qadrli do'stlar, mana shu nuqtada boks bahslariga hozircha yakun yasaymiz. Kechki dasturlarimizni o'tkazib yubormang. Siz bilan Sardor Bekrahimov hamda Eldor Mustafoyev bo'ldi. Ko'rishguncha.